Mana qo'lga tushar ekansan-ku, ha? Qo'lga tushar ekansan-ku. Ha? Internetda turib o'zingcha blogerlik qilib sakraysan. Adashdim bir, xato qildim sizga sakrab. Nima sakrading? Sen meni rasmimni yirtdingmi? Mana shu rasmimni. Mana shuni yirtaman. Mana shu rasmimni. Mana shuni yirtdim-ku. Basharangdan shuni bejib. Yirtdingmi? Ha? Qo'rqmadingmi? Yana qo'lim qo'lga tushib qolaman. Qo'lga tushib qolaman deb o'tir joyinga. Qo'lga tushib qolaman demadingmi? Dedingmi? Ha. Ana shunday. Ana shunday bo'ladi. Tushundingmi? Kechiring endi aka, boshqa qaytarilmaydi. Menman aka, komilman. Adashdim bir, xato qildim sizga sakrab aka. Sen o'tir. Bu, короче, do'stlar, bu internetda faqat sakrashni biladi. Internetda sakrashni biladi, lekin qo'lga qachondir tushib qolishini hech anglolmaydi. O'tiringlar bemalol. Bemalol o'tiringlar. Kamerani o'chirib turasiz. Men qara, hali bola biron kishining duxi yetmabdi men bilan o'ynashgani. Tushundingmi? Ha? Tayvol berdilarim-ku. Men boshqa obraz berdim. Bo'ldi, do'stlar. Da. Eshitganlaringdek, buni biz YouTube xalqimoqchi edim, lekin YouTubesiz xalqimasa bo'lmas ekan. Sababi men unga telefonlashib kechirim so'ra, bir og'iz. Shu bilan esdan chiqarib yuboraman dedim, lekin internetda ko'rmaganlar uchun do'stlar yana bir marta qo'yib o'taman. Menga hozir Samarqandda gul yigiti blogger atvit qilibdi. Da, bu bola shapotisini yegis kep issig'idan. Jo'ra. Yoshi katta endi, o'zi behurmatlik qildi. Mana shu rasmimni. Mana shuni yirtaman. Mana shu rasmimni. Mana shuni yirtdim-ku. Basharangdan shuni bejab qo'yaman. Gapimga javob beraman. Janggacha yetib bora olsang katta gap. Mana ahvoling. Qorin polkanon. Men endi internetda kirib juda ko'p gapirish niyatim yo'q. Bu bo'g'irsoqdi. Bo'g'irsoqda realni puli ko'payib ketibdi. Kimdadir o'sha jag'ini sinishiga operatsiyalarga pul tayyorlab qo'ygan emish. Menga hozir sherlar jangi, ya'ni Rustam Rahmonovni sherlar jangi hozirda O'zbekistonda bo'lish kerak bo'lyapti. Da, bu jangda katta piar qilib, o'zicha men bilan sola-sol qilmoqchi bo'lyapti. Endi bu sherlar jangi, do'stlar, to'g'risi televideniyaga ham qo'yiladigan narsa. Lekin da, bizlar bilan sakrab hazilimni tushunmagan bu bola endi issiqqina shapot yeydi, faqat Samarqandlik aka-ukalarimiz, jigarlarimiz bitta narsani to'g'ri tushunishlaringni xohlayman. Men shu kungacha hali biron yerda millatparastlik, tuman, viloyat ajratmagan insonman. Bundan keyin ham ajratmayman. Da, hozir videolarda o'zicha provokatsiya qilib, shu samarqandliklarni surxondaryoliklar bilan, surxondaryoliklarni samarqandliklar bilan urushtirmoqchi bo'lgan bu cho'choqcha menga kechirim so'ramayman nifiga degan xatini golosovoyni jo'natdi. Do'stlar, marhamat, eshitinglar. Nasim aka, bo'ldi endi, Toshkentda mani ushlab oldingiz. Kechiring endi aka, boshqa qaytarilmaydi. Menman aka, komilman. Iltimos, bo'ldi endi, kechiring, hammasini to'xtating aka, kerak emas. Men adashdim bir, xato qildim sizga sakrab aka. Deyishim kerakmi shunday deb? Ni xo'rmayman unaqa deb. Yirtaman, jangda kutaman. Endi agar Toshkentda seni ushlab olsam, bir nimalar qilaman degan bu bo'laga, do'stlar, men atvishayu. Men Alloh agar shu kunlarga yetkazsa mayli, yomonligim yo'q, lekin bu bolani urmayman, so'kmayman. Faqatgina chiroyli eski ishimni qilaman. Ya'ni Rossiyaga soch olar edim, sartaroshlik qilar edim. Da, u vaqtda fohishalarda sochini olardim. Endi O'zbekistondagi, ya'ni o'zbek fohisha blogerlarini sochini olamiz. Tez kunda kutib qolamiz va poddeshkani mochni beramiz, do'stlar. Bu videoni tarqatib, любой blogger o'zini saytida, o'zini kanallarida bemalol qo'yib, obzor qilib, bu yerda kim prav, kim ne prav, bemalol obzor qilishlaring mumkin. Bizlarga bilasizlar, bunaqa cho'choqchalarga o'xshaydigan, avtorski taylab, jalba taylab, qanaqadir priključenya qiladigan insonlardan emasman. Shu uchun, do'stlar, sizlardan faqat bitta iltimos: men bu holatda qanday yo'l tutay? Ya'ni kichkinagina
cho'choqcha menga atvet qildi. Ya'ni hazilimni tushunmadi. Da men realni hazil qildim. Hazil qilib aytdimki, shu 40 sekundga bormayman, ikkita udar beraman deb. Bu bolani o'zi aslida yaxshi ko'rardim. Chunki haqiqatan ham ishlari realni yaxshi bola. Samimiy. Lekin afsuski pul ko'paygandan keyin samimiylikni yo'qotgan ba'zi bir boyvachcha g'uddaygan itlarga o'xshab qolganini bilmay qolgan ekanmiz. Da, bu narsani bizlar tez kunda o'rgatib qo'yamiz. Samimiy inson qanday bo'lishligini. Da, agar mabodo sochini olib qalqib qo'ysam, Samarqandlik aka-ukalarim, men sizlar bilan birga xafa bo'lish yo'q. Lekin nima uchun bu gapni aytayapman? Chunki bu yerda iltimos kommentariyada Samarqand Surxondaryo degan gapni umuman yozmanglar. Yozgan daxotlaring blokirovkaga tochni tiqaman. Sababi bu yerda Samarqand bilan Surxondaryo emas, balki ikkita oddiy bloger yoki ikkita oddiy bir bola tortishib qoldi, tushunmovchilik bo'ldi deb qo'ya qolasizlar. Takishda do'stlar, agar ras kommentariyada yozibsizlar, sen qo'rqayapsan, duh berasanmi deb, agar sizlar kommentariyada jangga chiq, basharasini yorib taylay deydigan bo'lsalaring, avvalasi basharasini yormayman, bu jangacha bormaydi. Xohlasa ko'cha, xohlasa jangga, men buni mochni o'sirtiraman. Takishda davay kutib qolamiz, o'sirtirib taylay. Deydigan aka-ukalarimiz kommentariya o'qiyman va kommentariyalaringizni kutib qolaman. Qanaqadir buni piariga o'ynab berib yoki bunga podpischi kerak ekan yoki katta auditoriyaga osiladi degan xayol menda yo'q edi, lekin haqiqatan ham osilib hozir realni podpischiligini ko'paytirmoqchi. Mayli podpischiligi ko'paysin, lekin men podpischiklarni osonlikcha berib qo'yadigan inson emasman. Osonlikcha piarimga o'ynatib beradigan inson emasman. Takishto ogohlantirdim, videosini udalit qilmadi, lekin mana senga atvet. Ana endi o'zingdan ko'rasan. Toshkentga kutib qolaman seni. Chimo. Cho'choqcha.